Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shumi san aytgancha? Shu aytgan. Uncha kichkina emasmi bu do'koning? Кладовка mcha bu. Qancha? 700 kvadrat metr? Ukam, telefonim ekrancha yo'q, 700 kvadrat metr. Endi bo'ladigan gapni gapirlaring. Ukam, qalay ishlar bo'lyaptimi? Yaxshi, rahmat. Shu yerda ishlaysanmi? Ha, shu yerda ishlaymiz. Ha, tunuka qilishimiz kerak tomni. Faqat Qo'qon tugul, O'zbekistonda bitta bo'lishi kerak. Qo'shnilar ko'rganda, "O, Bahromboyniki bu" deyish kerak, ukam. Aka, siz Asl Profda turibsiz. Asl Prof eng chempioni. Tunukani bitta qotirasiz, bitta bo'lasiz. Qo'qonda bitta bo'lasiz. Aka, bizda cheklanmagan miqdorda 2000, 3000, 10 minggacha olaveramiz akasida. 10 ming kvadrat metrgacha olasizlar xolasmiz akasida. Xo'sh, bo'lmasa кладовка ni sizlar qilib bersalar, qolgan obyekt kim qilib berar ekan? 100 ga olyapsizmi, aka? 100 nechi kvadrat? Bilmadim, ukam, o'lchamaganmiz. Navoiydan vokzalgacha necha kvadrat metr chiqadi o'zi? Aka, sizga Navoiydan vokzalgacha ekan. Yeypandan Farg'onagacha ham yetkazib berdik. Yuring, man sizni aylantirib kelaman. Hey, hey, sekin asta, aka, unaqa basta, manmanlik kerakmasda, Qo'qondasiz, Qo'qonda. Hey, hey, sekin asta, aka, unaqa basta, manmanlik kerakmasda, Qo'qondasiz, Qo'qonda.